Akalarim, mana sizlarga bir narsa bor. Yengillik bor, yengillik. Skecherslar keldi. Bir ko'ringlarchi. Va, сетка lilarni qimmatlari keldi, Vyetnami keldi. Import упаковка lari bilan. Ichlari ham упаковка bo'ladi. Haqiqiy Vyetnam bo'ladi. O'zim tekshiryapman. Ularni hammasini bitta-bitta. Bu rangidan bor. Lekin mana bu rangidan bor. Qorasidan yana bitta rangi bor edi, hali kirmadi, u endi kiradi. Бежевый rangi bor edi. Kelaverasizlar, если что, hammaga yetarli, xudo xohlasa. Yengillik bu. Narxi, xo'sh, bozor 450 ming sotyapti bularni, Vyetnamni. Xo'sh, sizlarga men 330 ming so'm qilib beraman buni. Gruppadagilarga 330 ming so'm. Gruppadagilarga 330 ming so'm. O'rtoqlar, kelaverasizlar. Manzilimiz Abu Saxiy Center, 2-etaj, B20, Fiorenti Milano do'koni. Allohga omonatsizlar hammanglar, salomat bo'linglar.